أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد bugünkü dersimiz yani ma'rif isimlerinin üçüncüsü ismul işare. Yani körüstüş almaçları hakkı toxtalımız. Yani körüstüş almaçları öz navbatida bir neçe kısmı bulundu. Mesela erlik körüstüş almaçları ve ayallık körüstüş almaçları, yakınlık körüstüş almaçları, yiraklık körüstüş almaçları, birlik işaretini körüstüş, işkilikni körüstüş ve köpükni körüstüşten ibaret bir neçe kısımlara bulundu. Bunun tefsiri tevenni kurab ötümüz. Endi ismi işaretler xuddi erlik bilen gendek ayallık bulunuduk ve yakınlık körüstüne ayrım ve yiraklık körüstüne ayrım bulundu. Biz tefsiri kurumuz. Biza li mufradin muzekkerin eşir bizi ve zih ve ti ta alel unsak tesir ve zanitani lil musennel murtafi' ve fi sivahu zeyniteyn uzkur tuti' ve bi ula eşir li cem'i mutlaka vel meddu evla. Zavilen erlik birlikке işaret kılın. Zihi, ti, tavilen ayallıkta toxtan. Zani, tani başka işlep gelgen işkilik üçündür. Onun başkası da başka işinin, yani Rabbinin başkası olan şümkiriş ve igilik girişte zeyni bilen taynini sözlen toğru kılgan bulusuz. Ve bi ula eşirli cem'i mutlaka ula bilen mutlak cem'iga işaret kılın. El meddu evla uladın ula ile med keltiriş evladır. Demek biz tüvendeki beytin bunu düşünümüz. Zavilen erlik birlik işaret kılın. Biza li mufradin muzekkerin eşir. Zavilen erlik birlik işaret kılın dedi. Hazadaki zamı şu. Demek za erlik birlik yakınlık gösterdi. Haza bu erlik birliki haza buludu. Erlik birlik yakınlık göstermişi deyimiz. Zivilen ve zihi ve ti tavilen ayallıktılan boldu kılın diyen gep. Mesela hazihideki zihi endi bu hazihi dep kıldı, hati dep kıldı, ta dep hata dep kıldı, hazi dep kıldı. Demek ayallık işletilgen lafzın ayeti köp buludu. Şuna zihi, hazihideki zihi muşu, hazadaki zamanı muşu. Biz haza beytun, haza kitabını desek, ay hazadaki a o harf tenbih. Za ismul işare. Mebni ala sukun fi mahalli rabbi haber ya fi mahalli rabbi mubtada'dayımız haza beytunda şuna ha harf tenbih agahlandırış koşumcusu dep atıldı. Adeta harf tenbih agahlandırış koşumcusu şundak ismi işaretlerinin bestişildiği ve kişilik almaçlarının bestişildiği ha enaza diyen goşşaş ve eyyuha ve eyyatuha sözleriyle işildiği ya eyyuhellezina ya eyyatuhen nefsu diyen goşşaş ya ki katülen kegen pil mazi pilla bilen işiltildi kat ketebe degan go'xshash. Şuna şu zanın beşiki hazadiki ha bu harf tenbih hazadiki ha. Şu hazadiki za yakınni köstü erlik birlikni köstü. Endi hazihidiki zihi hazihideki zi ismi işaret harf tenbih. Hazihi de mikildu, hazih de mikildu, hazi de mikildu, hati de mikildu, ya ki ta de mikildu hata oxşaş. Endi erliki kandak buludu, işkiliki kandak buludu desem, endi zavilen erlik birlik işaret kılgan bolsak, endi bunun bilen körsün işkilikni kadar işaret kılmışsa hazani. Ayallık için hatani.
Hazani kitabani, hatani aqibetani deb işaret qilamiz. Şuna hazanidiki ha harf tanbih. Şu za şu hazani, hatani asl za. Endi onun ahirga rapilik holatda alif bilan nun qo'shilgan asl hazani o'tdi. Hatanidiki mu mesela hatani nereden kelib chiqqanisa bayan biz hazihinin ishkiligi hatani oldu. Hatani olushi erlik birlikda hazihidagi zihni ishlatgan bo'lsak, menda zihi zi ti ta deb keldik. Çünkü ta mana shu ta shu. Hatanidiki ahiri hatani esa hatani o'tdi. Hazani atani o'tdi. Lekin chunki nimishqa za deganda bir ilib batdi. Endi rapil holat ishkilik qilsak, ikki dani ilib juqlashdi. Ikki ilibni bir siz matga o'ylansak, azan o'tdi. Unda qo'ymay azani atan deymiz. Aslidagi ilib ism ishoratning asli ilib tashlangan bo'ladi, ammo ilib tashlanib, o ilib bilan nun keladi. İşkilikni bildirish uchun tutgan ani biz bir ismni boshqa ishga keltirmoqchi bo'lsak, ishkilik holatda boshqa ishga keltirmoqchi bo'lsak, anini qo'shitmiz. Igiliklish va tushunkish holatda qo'shma qilmoqchi bo'lsak, aynini qo'shitmiz. Masalan, kitabun, kitabani. Unda bo'lsa hazalga anni qo'shsak, hazan ulab qoldi. Biz bir ilibni tashib etdik, shuni hazani qilib qoldik. Endi hatamu bu hata. Endi ilib bilan nunni qo'shsak, hatan o'tdi. Asli ba ilibni tashlab o'tdik. Undan keyin ilib bilan nunni keltirdik. Hatani bo'ldi. Mana bu hazani va tani lil musanna murtafi degan shu. Boshqa ishlab keladigan ishkilik ismga uchun zani va tani degani boshqa ishlab kelgan ishkilik ayollikqa hatani bilan tani bilan ishorat qiling. Başka işaret kılgan işkilik erlikke zani bilen işaret kılın. Azanedeki zani bilen işaret kılın diye gösterip durdu. Ve pisivahu zeyni tayni zkurututi. Pisivahu. Sivahu deki zemir murtafi kaydı. O başkiriştin başkası da. Başkiriştin gayrı da. Pisivahu pi gayrihi diyen manada oldu. Aşum merfu'nun gayri hem de merfu'nun gayrinin buludu. Merfu'nun gayri mensub ve mecrur oludu. Emsi mensub ve mecrurluk halette işkilikli işaret kılmakçı olsun. Zeyni ve teyni, hazeyni ve hateyni de işaret kılın. Mesela biz başka işaretle hazani kitabani, hatani akibetani desek, hem de ilgili işaretle ya düşünkili işaretle desek, mesela ra'aytu hazeyni el-kitabeyni. Ra'aytu hateyni el-hakibeteyni. Degen o'xshash. Bunda holatda keltirsak mi? Bular urdi. Çünkü başkiliş ve ilgilikli şahal, düşünkiliş ve ilgilikli şahalda zeyni ve teyni keltirimiz. Xuda şu işkilik isim qandaq olsa şu kanuniyet muşunun da cari olap manadı. Şuna bu asıl zeyni ve teyni zaninin merfualeti, mensub ve mecrur haleti zeyni. Taninin mecrur ve mensub haleti teyni buludu. Ula bilen köplük ki işaret kılın deydi. Bi ula eşir li cem'i mutlaka. Ula bilen haula iritme haulai demek meksur şekli mekildu. İsim meksur şekilde mekildu. İsim memdud şekilde mekildu. Haula desek o haula desek isim meksur şekilde kelgen buldu. Haulai desek isim memdud şekilde kelgen buldu. Ama meksur kelgen şeklidin memdud kelgen şekli evladur. Bi ula eşir li cem'in mutlaka. Siz köplükke mutlak halette köplükke ula ile işaret kılındı. Ula, ula ile işaret kılındı. Cem'iye, köplükke mutlaka diye gösteriyor. Meyli o cem'i erlik olsun, meyli o cem'i ayollik olsun demekçi. Demek mutlak degan gap nima qartildi? Mutlak degan gap erlik ve ayollikka o'rtaq demekçi.
erlik ayollikqa o'rtaq holatda ula bilan ishorat qilsak bo'ldi. Val maddu awla ula deb keltirgandan ulai deb keltirganimiz avladur. Bu ondan ahsan bo'ldi. Ha ulai ahsandur, ha uladin demakchi. Demak, mana bu zani anda bo'lsa erlik birligi za yine haza, erlik işkiliki zani yine hazani, erlik köplüki ha ulai yine ula yaka ulai mana şu. Ayollıkı birligi zi kesim butu, zihi kesim butu, ti kesim butu, ta kesim butu, işkiliki tani yine ha tani, köplüki ha ulai ortak oldu. 5 lafzı bilen ya umumdan aytganda yaqinni ko'rsatish vositalari hisoblanadi. Anda da yiroqni ko'rsatmoqchi bo'lsak qanday ko'rsatamiz degan bir gap chiqdi. Val maddu awla wa ladal bu'din taqa bil kaf harfan dun lam aw ma wal lam in qaddabtaha mumtani'a. Yiroqni anda o'zi yaqinni ko'rsatganda ko'rib bo'ldi. Yaqinni ko'rsatganda anda o'zi yaqin yiroqqa ishorat qilmoqchi bo'lsak qanday ishorat qilamiz deganda yiroqqa ishorat qilmoqchi bo'lganda valadal bu'dintiqa yiroqqa ishorat qilganda kab bilan so'zdan shu bayonqi za erlik birlik ishlatilganmidi shu erlik birlikka kapni qo'shsak bo'ldi. Zaga zaka yoki zalika nem qo'shsak bo'ldi. Shunga valadal bu'dintiqa yiroq ishorat qilganda intiq bil kab bilan ishorat qiling. Harf bo'lganlarni o'qib zalika kab harf zimir emas. Harf xitob deb qo'yamiz. Dun lam siz zaga kan qo'shib zaka qilsangiz bo'ladi. Aw ma'a yoki lam bilan birga qo'shsangiz zaka qilsangiz bo'ladi yoki zalika qilsak bo'ladi degan bo'ldi. Vallamu in qaddamta ha mumtani. Agar hani ilgari keltirsangiz lam cheklanadi. Ha kelganda lam kelmaydi. Masalan, haza deb zaka zalika keladi. Zaka zalika. Amma 5 ta ha kelganda lam chuqum cheklanadi. Çünkü haytenga qo'shilgan shakli cho'qim yaqinga ishorat qiladi. Bu yer çünkü zaka ve zalika. Endi hazalika deb binas kelmaydi. Hazalika deb kelmaydi. Şuna endi ko'ritish vositalari ya qurba bo'ladi, ko'rsatilgan narsa, ya masalan bu'da bo'ladi yoki wusta bo'ladi. Endi yaqinni za bilan ko'rsatamizkan, yiroqni zalika bilan o'tir vustani ko'rsa, buni da ishqil qarash bor. Yiroqni ko'rsatish vositalari o'tir holni ko'rsatish vositasi o'rtaq zalika ve zaka bilan ishorat qilamiz. Ammo bir-biri kalimalar za bilan yaqinni, zaka bilan o'tir holni, zalika bilan yiroqni ko'rsatamiz. Shunga da bunda qaraladi. Zaka zaka zalika. Anda da zakada zalikadaki za ismil ishora. Za lamil bu'da yiroqni ko'rsatish vositasi. Kaf harful xitob. Lam kirmay kaf qana kirsimu ham yiroqqa ishorat bo'ladi. Ba'zilarni ko'rishda o'ttiruq halga ishorat bo'ladi deb qaraydi. Ammo lam kirganda bila shartsiz holatda yiroqqa ishorat qilinadi. Shunlashqa bu yerda zalika yiroqki erlik birlik ishorat qiladi. Zalika. Ammo bu harf xitob bo'lgan kaf xitob qiringuchiga asosan o'zgaradi. Bu yerda zalikadagi za ismil ishora lam shu ishorat qilingan narsaning yiroq ekanligini ko'rsatib turadi. Kaf mushtiz kimga qilingan bo'lsa shuni o'zgaradi. Masalan, zalika kitabun ya Muhammad. Hay Muhammad, o kitap degan bo'ldi. Anda bo'lsa, mush gapni biz Muhammadga desak, erga desak, zalika desak, ayolga demoqchi bo'lsak-chi, zaliki kitabun ya Fatima. Zaliki kitabun ya Fatima deb akab Fatimaga asosan o'zgardi. Endi biz ishkidani adamga ishorat qilmoqchi bo'lsak, zalikuma kitabun ya taliban
yoki zalikuma kitabun ya talibatan degan bo'ldi. Ammo talibatchi biz bir necha qizlarga ash kitobni ko'rsatmoqchi bo'lsak, zalikunna ya talibat. Zalikunna deki za kitap ishorat qiladi. Kunna şu xitob qilinuvchilarning ayollik ko'plik ekanligini bildiradi. Endi agar biz bu kitobni ko'p o'g'illarga ishorat qilmoqchi bo'lsak, ko'z tutmoqchi bo'lsak, zalikum yatulloh ay o'g'ilchilar, o kitob desak, zavilan kitob ishorat qilamiz, ammo kab bilan kitob qilinuvchining zalikum deb kelganligi erlik ko'plik ekanligi dalolat qiladi. Chunki bu o'zgaradi. Zalika, zalikuma, zalikum, zaliki, zalikuma, zalikunna. Endi bir so'mkini o'g'illarga ko'rsatmoqchi bo'lsak nima deymiz? Masalan, tilka haqibatun ya Muhammad. Tilka haqibatun ya Muhammad desak, tilka deki tilka bilan, til bilan, ta bilan biz so'mkiga ishorat qilamiz. O lam aşı so'mkining naroq ekanligini bildiradi. Kaf aşı mushu xitob qilinuvchining erlik bo'lik ekanligini bildiradi. Endi agar aşı so'mkinimiz ko'p o'g'illarga ko'rsatmoqchi bo'lsak-chi, tilkum haqibatun yatullah bu degan bo'ldi. Anda da biz bu yerda tilka so'mkini ko'rsatdi, ta lam yiroqni ko'rsatdi. Kum mushu gap kimga qilinibdi? Erlik ko'pga qilinganligini bildirdi. Agar biz mushu so'mkini ko'p ayollarga ishorat qilmoqchi bo'lsak, ko'p qizlarga ko'z tutmoqchi bo'lsak, tilkunna haqibatun ya talibat deb manda ishorat qilamiz. Shunga kaf billa qo'shiladi deyishimiz, ammo yaqin ishorat qilganda kaf qo'shilmaydi, yiroqdagi narsaga ishorat qilganda kaf qo'shiladi yoki kaf va lam ikkisi billa qo'shiladi degan bo'ldi. Ladal bu'din tiqa bil kaf harfan dun lamin awma. Endi bir kaf bilan talaffuz qiling, harf bo'lgan holatda o'qib degan gap. Endi zimir bo'lgan kaf emas bu. Bu ya'ni shu zalikadagi kafni harf xitob deymiz, uni zimir deb qaramaymiz. Lam bilan birga keltiring. Vallam in qaddamtaha mumtani. Agar bu zaning beshida ha kelganda allam mumtani, lamning kirishi cheklanadi. Masalan, haza kelganda haza andin lam kirmaydi. Lam kirsa bo'lmaydi. Bu lam kirgan chog'da bu nima kirmaydigan ahvol bor? Ha kirmaydigan. Chunki ha tanbi yaqinni ko'zish vositasi bo'ladi, ammo nima bilan birga kelmaydi. Kab bilan haytan bilan birga ishorat qilinmaydi. Chunki haytan kelgani yaqinni ko'z tutib turdi, lam yaroq ishorat qildi. Buning ikkisida salaliqi tanaquz paydo bo'lib qoladi. Shunga lam cheklanib qoldi, ha kelgan joyda lam kelmaydi deymiz. Endi bir-bir Musannif rahimahullahning ko'z qarashida musharin alay ko'rsatilgan narsa qurba bo'ladi yoki bu'da bo'ladi. Ammo jumhurlarning ko'z qarashida qurba, wusta, bu'da deb uchga bo'linib keladi. Biz buni deb o'tdik. Anda da va bi huna aw ha huna ashir ila danil makani va bihil kaf sila fil bu'd aw bi thamma fu aw hanna aw bi hunalik intiqan aw hinna. Endi mushu huna bilan hunalik bilanmi bir narsaga ishorat qilgan ahvol bor. Endi huna degan fi hazal makan degan ma'noda, hunalika fi zalikal makan degan ma'noda ko'rsatishni bir zarb bo'lish bilan birga bir narsani ko'rsat, bir narsaga ishorat qiladi. Shunga musannif deydi, ma'lum bir o'ringa ishorat qilmoqchi bunda. Al-isharatu ilal makan. Al-isharatu ilal makan. Huna bilan yaqin makanga, hunalik bilan yiroq makanga ishorat qilamiz. Huna yoki ha huna bilan yaqin o'ringa ishorat qiling. Huna aw ha huna ashir ila danil makan. Siz huna bilan yoki ha huna bilan yaqin o'ringa ishorat qiling. Fi hazal makan degan ma'noda bo'ladi demakchi.
Endi amma ve bihil kafi sila fil bu'di. Şu hunaga kapni tutaştırın fil bu'di. Yirak işaret kılganda, yirak işaret kılmakçı olsun, hunaga kapni tutaştırın. Bihil kafi sila. Sila bu vesile yesilinin emri sil mağluq şir zürüt şirin cihatinden sila dep bolgan bilen bu ameliyatı sil vesile sil ulan aşı hunağı kapni ulan fil bu'di yirak işaret kılganda nima deymiz hunakadan ev bisamma puh yaki o yiraqı semmi bilen işaret kılın. Bisemme puh degan puh ma'nahu intiq. Siz semmini yiraqı semmini sözlen. Semmu fi zalikel makan. Semme şu yerda degan ma'noda semmata demek keladi. Semmata deb qilgan yerimi bor. Summata semmata deb shuna qilgan ahvol bor. Shunga semma bilan ana shundaq talaffuz qilsak bo'ladi yoki hanna bilan talaffuz qiling. Hanna deb keltirsin bo'ladi. Yoki hunalikni talaffuz qiling. Aw bi hunalik intiqanlikin nun ta'kid al khafifa al mukhaffafa şu huna yiraqqa yoki hunalik bilan huna şu bayan yaqinni ko'rsatish şu lamlamil ba'da kafaraqda hunalika deb buni bilan talaffuz qiling yoki hinna bilan talaffuz qilsangiz bo'ladi hinna desangiz bo'ladi mayli hinnadan mayli hunalikidan mayli hannadan yoki sammadan mushu yaqinni yiroqni ko'rsatib turdi huna va ha huna bu yiroqni ishorat qiladi. Masalan bir o'qituvchi Muhammad kinisa ana ha huna men bu yerda deymiz. Ana huna desak bo'ladi. Ana ha huna men bu yerda. Yoki ayna Muhammad deb so'rasak, yana bir o'quvchi aytadi. Muhammad hunalika Muhammad o yerda deb menda ko'rsatib bersin bo'ladi. Shunga bu yuqorida ism ishoratlar ma'rif ismning qatoridan bo'ladi. İsmi işaretler ma'rif ismning qatoridan bo'lib mabni. Hem ma'rifa hem mabni. Ma'rif bo'lishi musharni bilan ma'rifa ham bu muayyanlashtirildi. Shunga bu shu g'ayriga muhtoj bo'lish jihatda iftiqor jihatda harfga o'xshaganlik jihatdan hamda bu yana birga shu asli bir taqdir qilinadigan asli şu ismi harf şakka bir harf beyda harf şartni şart ma'nosi bildirish uchun bir harf tayinlangan istifhom ma'nosi bildirish uchun bir harf tayinlangan shuning ayni tayinlangankin ismi ishoratga asli bir harf tayinlanishi lozimdi tayinlanishi zarur bo'lgan bir harfga o'xshidi deb qarab turib farz etilgan bir harfga o'xshatildi deb o'xshagan deb qarab turib buni biz mabni deb qoldik ma'rab mabnining babida endi bu ma'rifa ismning 3-chi qismi bo'ldi. İsmi işareli ma'rif bo'ladi. İsmi işaretidan keyin alif lamli ism kelsa, ko'pincha vaqtda o alif lamli ism buningdan badal bo'ladi. Ammo ismi işaretidan keyin nakir ism kelsa unda qolmaydi. İsmi işaretidan keyin ismul işaretidan keyin ma'rif ism kelib qolsa, ismi işaretidan keyin ma'rif ism kelib qolsa yoki badal bo'ladi yoki u onundan sifat yoki u ma'rif ism badal yoki sifat bo'ladi. Ya'ni ismi ishoratidan keyin kelgan ma'rif ism yoki badal yoki sifat. Masalan, qanday chog'da badal bo'ladi, qanday chog'da sifat bo'ladi. Masalan, uhibbu hazat taliba. Uhibbu hazat talib. Men bu o'quvchini yaxshi ko'raman desak, haza uhibbu degan fe'lning maf'ulun bi mahallan mansub at-taliba hazadan badal bo'ladi. Yoki uhibbu hazar rajula
men bu erini yaxshi ko'raman desak, ar-rajul hazadan badal bo'ldi, chunki iliflanmoq sınlab qildi. Aksar holatda shunday bo'ladi. Ammo ism ishoratdan keyin qanday chaqda sifat bo'ladi ism ishoratdan keyin iliflanmoq desa, masalan, uhibbu hazal mujtahida. Men bu tirishchan kishini yaxshi ko'raman desak, al-mujtahida hazaning sifati bo'ladi. Shunga ism ishoratdan keyin iliflanmoq ism kelsa yoki sifat yoki badal dedik. Agar ism ishoratdan keyin kelgan iliflanmoq ism u ismi mushtaq bo'lsa sifat bo'ladi. İsmi jamid olsa yoki ismi mushtaq bo'lib ismi jamidlikka yo'tkilib ketgan bo'lsa badal bo'ladi, bu sifat bo'ladi. Mushjihatda farq qilsak bo'ladi buni. Shunga ismi ishorat haqida bo'lgan darsimiz shundan oxirlashdi. Endi kimki darsimiz ismul mavsul, ma'rif ismlarning 4-si ismul mavsul haqida to'xtalamiz. Ismi ishora haqidagi darsimiz mushada oxirlashadi. İnşallah kimki darsimizda ism mavzulunu başlayımız. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.